Uz kanalining qadrli a'zolari, qishki sezonga ulgurib borishlaring uchun biz sizlarga 20 xildan ortiq bo'lgan vaflnitsalarimizga скидка e'lon qildik. Video oxirigacha ko'rsalaring, narxlar ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol pastdagi nomerga aloqa chiqib, O'zbekiston bo'yicha доставка qildirishinglar mumkin. Video boshidan videoga layk, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Biz birinchi o'rinda vaflili variantlarini ko'rsatib o'tamiz. Bularimiz hozir bizda 4 xil manaqangi yumaloq венецкий bilan 5 xil variantlari bor. Ko'rishlar mumkin. Bularimiz hozirgi kunda скидка narxlari hammasi 150 dollardan скидка ga tushdi. O'zi oldinlar 180, 190 sotilgan. Hozirda 150 dollardan qilib beramiz. Xo'p, endi bunaqangi пончик li, ромашка li hamda beshtali hozirgi kunda bularimiz ham популярный bo'lyapti. O'zi atrofda ko'rsalaring, уже do'konlarga tarqashni boshladi. Xo'p, bularimizni hozirgi kunda narxlari ромашка bilan пончик ni hozirgi kunda narxi atiga 145 dollardan, bu beshtaligimiz narxini bo'lsa 155 dollar qilib beramiz. Yo скидка narxda. Xo'p, endi vafligimizni панки desa ham bo'ladi, shunga o'xshash. Bularimiz hozirgi narxlari 160 dollar. Bunimiz ham narxini 160 dollar qilib beramiz. Bularimiz cho'p deydi ko'pchilik, cho'pli variant. Cho'p qo'yib, bag'iga xamirni quyib, vafli qilib chiqarsalar ham bo'laveradi. Xo'p, 160 dollar ham bularimiz hamda гонконгский hamda венецкий variantlari. Mana bu гонконгский, bu венецкий. Bularimiz hozirda eng популярный lardan bittasi. Bularimizni hozirgi kunning narxi 85 dollardan, oldinlar 95, 100 dollarga sotilgan, hozir 85 dollar. Shu videoni ko'rib aloqa chiqqanlar uchun. Keyingisi, hop, yozgi sezonga мороженое nonini ishlab chiqarish uchun bunimiz bittalisi ham bor, bu hozir ikkitalisi, mana ikkitasi bir biriga ulangan. Bunimiz bittalisi ham bor. Bittalisini narxini 85 dollar, ikkitalisini narxini bo'lsa 150 dollar скидка narxda qilib beramiz. Hamda гонконгский imizni ikkitali varianti. Bunimizni 160 dollar qilib beramiz. O'sha aytib o'tganimizdek bittalisi 85 dollar, ikkitalisi 160 dollar. Endi baliqchali oltitalik. Oltita baliqcha tushadi. Bunimiz narxi 150 dollar qilib beramiz. Bularimiz hammasi 220 tokda ishlaydi. Bu hammasi vaflsalarimizni 3 oydan servis garantiyalari ham bor. Davom etamiz. Endi венецкий vaflitsamizni насадка si katta varianti. Mana bu bilan farqini ko'rishlar mumkin. Mana bu насадка si sal sayozroq bo'ladi, buniki chuqurroq bo'ladi. Bunimiz narxi hozirgi kunda 170 dollar. Hamda bunimiz gamburgerga o'xshagan. Buni ham videolarni video davomida qo'yib ketamiz, oxirida ishlash videolarini. Bunimiz narxi 170 dollar. Bu пончик imizni aytib o'tdik. Buni hozirgi kunda 145 dan qilib beramiz dedik. Hamda eng популярный vaflnitsamiz bu орешка 20 bittalik. 20 bitta орешка tushadi bunga. Bunimizni hozirgi kun narxi oldinlari 170, 180 sotilgan. Bunimizni hozirda 150 dollar oxirgi narxi скидка da qilib beramiz. Shu орешка ga o'xshash yong'og'imiz icha boshqacharoq varianti bu ham. Bunimizni hozirgi kun narxi 130 dollar. Hamda ромашка li bunimizni 130 dollar qilib beramiz. Hamda tangali variantlari ham bor. Tangaligimiz to'rttalik bo'ladi. Bu yoqqa o'tdi, bu yoqqa to'rtta tushadi. Bularimiz 220 dollardan, baliqchalari ham 220 dollar ko'rishlar mumkin. Mana bu baliqchamizni katta varianti bu. 220 dollardan bularimiz qilib beramiz. Bu aytib o'tganimizdek hamma vaflitsalarimizga 3 oydan servis garantiyalari bor. Servis o'zimizda. Kimga narxlar ma'qul keladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol заказ qilishlar mumkin. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Videoga kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.